Так, так, mana житель uyiniyam bitkazib oldim. Senga degan umiddaman. Manam endi o'zimni shikast yetgan uyimni bitkazib olaman. Mayli, xayr. Rahmat senga, Kompot, judayam xursand bo'ldim. Bo'ldi, ketaver, rahmat. Aha, xo'p, manam ketdim. Bye bye. Xo'p, mayli, rahmat sengayam. Hammaga всем привет! Sizlar bilan Kompot. Sizlarni bugungi videoda ko'rib turganimdan xursandman. Mayli, bizayam endi uyimizga yetamiz. Nima, nima qilyapsizlar mani uyimni oldida? Boringlar, ketinglar. Voy! Nima? Bular сундук mi? Nima qilyapti? Voy! Lavami? Nima bo'lyapti? Nima qanaqa paydo bo'lib qoldi hozir? Nima qilyapsizlar bu yerda? Bu nima? Man nima? Bular kim? Sizlar kim? Voy! Bu сундук lar kimniki? Ya'ni mani uyimda turibdi. Voy! Ну, qayerdan keldi, bilasizlarmi, житель lar? Qalaysan, Kompot, bizayam shunga hayronmiz. Sani uyingni qarasak, shu yerda har xil сундук lar yotibdi. Nima qilishni bilmasdan yuribmiz. Voy! A, bu kaktusmi? Да, kaktus, lavali, suvli, diamond, har xil sandiqlar bor. Nima qilishni bilmayapmiz. Ha, mer bilsa lekin yomon qiladi. Житель lar, qaranglar lekin. Mer lekin нормальный odam emas. To'g'ri biringlarni kallalarni kesib tashlaydi. Ну, obunachilar, ko'rayotgan bo'lsanglar, mani uyimda har xil сундук. Ну, вообще ishonib bo'lmaydi. Ketdi, давайте. Житель lar, boringlar sizlar uylarga, mani o'zim bularni ichini tekshirib olaman. Давайте. Mayli, xo'p, ketdik. Yo'q, ketmaymiz. Biza shu yoqda turamiz. San nima qilsang, bizayam ko'rib turamiz. Ba'zan, ya'ni tomoshabinmiz. Mayli, ozgina o'tib turinglar. Obunachilar, ko'ryapsizlarmi? Nima bu? Чего? Ey, nimalar bo'lyapti? Obunachilar. Давайте, obunachilar, sizlar mana shu videoni tagida 1000 ta layk qoldiringlar. Man keyin sandiqlarni ochib ko'raman. Voy! Житель, nariyoqda tursangchi, sandiqni ochmoqchiman, obunachilar ko'rishi kerak. Boringlar, nariyoqda turinglar, mani videomga xalaqit. What the heck? Nima bular? Lavali blok ham bor, poyezd. Oh my God. Poyezd relslari ham bor ekan. Ну, obunachilar, ko'ryapsizlarmi? Hali lavani ichida shunaqa narsalar bor. Hozir boshqa sandiqlarni ochsak, nimalar borligini ko'ryapsizlarmi? Voy, obunachilar. Shuning uchun bizani videomizga bitta layk, bitta obuna va mana shu kanalimizdan 1000 ta obunachi, 1000 ta layk qo'yib yuboramiz. Давайте bitta video bilan rekordni buzib yuboramiz. Ну, o o mana, what the heck? Lavali, qaranglar. Lavali blok. Ko'ryapsizlarmi? Obunachilar, kommentariy yozib qoldiringlar. Mani uyimda kim qoldirib ketishi mumkin bunaqa sandiqlarni? Har xil sandiqlar bor. Qaranglar buni. Voy, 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 pishdim. Qoch, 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 qoch. Ha, suvga tushish kerak, voy. Bo'ldi, huh. Endi nima? Bu nima? Ko'raylik. Mayli. Bu relslarni ham qo'yib olamiz. Poyezdimizni relslari. O, mana nima? Poyezd? What the? Mayli, buni qistirib olamiz. Har xil lavada chililarni qo'yib olib, такой qizdirib olamiz. Mana poyezdimiz ham to'ydi. Ichida lava turibdi. Oh, voy, tushib ketmay. Mana buni turishini qaranglar. Nima? Bo'lishi mumkin emas. Oddiy, voy. Mani uyimda shunaqa narsalar. Obunachilar, bu videoga sizlar layk bosmasanglar lekin bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Nima? What the heck? Oddiy narsani qo'yib yuborib, bitta buzdim, shu narsa paydo bo'ldi. Nima? Aqldan ozish mumkin. Nima bu, obunachilar, tushib ketsang tirik chiqmaydigan joyi bu. What the, mayli. Voy, oyog'im. Qizil tayog'im. Mayli. Nima deymiz, bu kerak emas narsa ekan, to'g'risi. Buni tashlab yuboramiz, mayli, kerak emas. Ну, endi ikkinchi sandiqni ochib ko'ramiz. Поехали! Xo'sh, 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 endi sandiqni ochamiz. Oh my God, mana suvli sandiqda suvli bloklar. Oh my God. Bir стак suvli anaqa va relslar bor ekan yana. Oh my God. Yana rels va poyezd. Aqldan ozish mumkin. Nima? Qani, давайте ko'raylik. What the, mana bunga 2 barobar katta keladi-yu bu. Mayli, baqirlarni to'ldirib olib, такой endi mana buniyam og'ziga tiqqancha suv berish kerak poyezdga. Hazil, hazil. Серьезно tushunib yubormanglar, g'alati gapirib qo'ygan bo'lsam. What? Buzib qo'ydim. Mayli. Olib tashlaymiz. Mayli, turaversin. Obunachilar, nima qilib qo'ydim? Endi bizni mer to'g'ri ko'radi-yu. Ну, mayli, ketdik. Ну, obunachilar, videoni shu yerda bitta layk bosib obuna bo'laringlar. Biza tezda 1000 ta bo'lishimiz kerak, tushunyapsizlarmi? Давай, nima, sizlar Kompotni obuna bo'lmas, Kompotga obuna bo'lmasanglar, kimga obuna bo'lasizlar? Давайте endi uchinchi sandiqni ochib ko'ramiz. TNTlarni. Da, what the, nima bu? Obunachilar, sizlar o'yin qilyapsizlarmi? Nima bu? Shaftolimi bu? Ko'ryapsizlarmi buni? Obunachilar, bunaqa videoga layk bosmasanglar, boshqa umuman hayf sizlarga bor-u. Layk bos, obuna bo'l, всё. Bu video, what the, man bu hozir ko'rasizlar qanaqa portlashini man bilan birgalikda. Давайте. Xo'p. Birinchi TNTni portlatamiz. No, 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 давай, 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 qani. Ну, нормальный. Birinchisiga bo'ladi. Ay, ikkinchisi qanaqa bo'ladi buni? Portlamayapti что-то. Qachon portlaydi bu? Qachon? Necha sekund kutamiz? Va, nima? Nima bo'ldi? What the heck? Oh my God, nima bo'lib qoldi? Alo. Чего? What the? Nima? Oh my God. Nima? Obunachilar, ko'ryapsizlarmi buni? Kimga mana shunaqa TNTlar kerak bo'lsa, mana shu videoni tagida 1000 ta layk qoldiringlar, man sizlarga modini tashlab beraman. Давайте endi uchinchi TNTni portlatamiz. Ну, нормальный to'rt burchak qilib portlatar ekan. Lekin menga ikkinchi TNT yoqdi. Вообще gap bo'lishi mumkin emas. Ну, житель ni basharasi tushirilgan TNT. Давай, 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 давай. Ye, nima? Житель, qizil sigir, oq qo'y, qora qo'y, негр, житель, balo battar. Palonkasdan palonkas qizi. Ну, mana bu изумруд li TNTni portlatamiz. 1, 2, 3. Oh, yeah! Uy, uy qo'yib berdi. Да, uy qurib bergan bo'lsayam нормальный да. Uyi lekin uncha o degan emas. Lekin bitta TNTni portlatib surib такой. Oh! Mana bunga qaranglar. Olovli qilib yuborarkan bu. Ну, endi keyingi TNTlarni, miyamda TNT, endi keyingi sanduqlarni ochib yuboramiz. Buni ochdik, TNTniyam ochdik. Endi diamond, kaktus. What the? What the? Op, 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 op. Tez, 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 tez. Obunachilar, bularni mer ko'rib qo'yamiz. Bittalingni hozir merga aytsam mana shularni to'g'ri kesib yuboraman. Hazil, hazil, hazil. Бля, nima? Чего? Oh my God. Hammangga bugun man eriyman. Давайте. Man bilan ham hammangga eriyman bugun. What the? Yupchalik bo'lib qoldi. Obunachilar, Kompot yupchalik bo'lib qoldi. Ko'k Jiguli, ko'm ko'k Jiguli. Bo'ldi, bo'ldi. Obunachilar, mana basharaga qaranglar, voy! Вообще. Ну, jiddiylashamiz. Yupchalik Kompot. Iu. Endi nima qilamiz? Buni kuchi bilmayman nima ekan. Ну, vau! Yerga suqilib qolgan qilichini afsonasi. Ultra Pro Max Galaxy S86 Pro Max. Tfu. Короче, yupchalik Kompotdan salom. O, kaktus, qamtus emas, kaktus. Такой, да, shunaqa. Buni endi qayerga qo'yamiz? Qishlog'imiz enasinikiga kirgizib yubordik. Kompot bilsa itaradi. Ну, bizani kaktusli anaqa kiyimimiz ozgina cho'qida yechib tashladim. Ну, cho'qidi. Shevamni qaranglar, Xorazm shevasi cho'qidi. Ну, bu obunachilar nima har xil narsalar berib yubordi. Obunachilar, anavi житель lar ham qoyil qilyapti-yu. O, mana bu uyimizni atmosferasini cho'tki qilib berar ekan. U ko'timizni tagida. Hazil, hazil. Нормальный bo'laylik, bo'laylik. Давай, endi oxirgi sandiqni ochib yuboramiz. Bu kerak emas. Oxirgi sandiq qoldi adashmasam. Ну, yana bilmadim. Житель lar, sizlarga eriyman deb va'da berdim. Eriyman, ну, xudo xohlasa, videodan keyin endi bedrockli qolibdi, bedrock. Endi bedrockliniyam ochib yuboramiz. Nima? Bedrockli kiyim. What the heck? Bedrockli kiyimni kiyamiz. Nima? What? Nima? What? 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 Ну, hozir bitta житель ni qamab yuborsam bedrockni tagida. Merni uyini. Mer, endi ko'rasiz, chiqolmaysiz. Merbek, Mer Sulton, Mer Xurramov. Ну, oddiy narsalar berdi bedrock cho'qdan. Ну, lekin blok menga kerak. Agarda kimda-kim mani asabimni buzsa, bedrockli blok bilan o'shani qamab tashlayman. Umringlarda chiqolmaysizlar. Ha ha. Ну, mana bu, o, bezakmi? Bu nima? Zanjir. Такой. Zanjirbek. He-he. Ну, bu nima? Hozir Enderman chiqadimi? Nima chiqadi? Давай. Ha, so'zlamalarni to'g'rilab. Enderman chiqadimi? Chiqmayapti что-то. Ну, mayli. 1, 2, 3. O! What the heck? O'lmas Qashsheyning golemi. Mana, ursayam balo bo'lmaydi, tegsayam balo bo'lmaydi, otib tashlasayam balo bo'lmaydi. Bedrockli golem такой. Mana bunda har xil narsalar bor. Ну да, bugungi videomiz qiziqarli bo'ladi degan umiddaman, chunki man bor, ya'ni Kompot ovoz berdi prinsessa. Да, mana bu bedrockli kiyim ham cho'tka ekan. Otib yuboramiz нахуй. Yo'q, nimaga kerak? Bizani yubkali, mana yubkali lale lale lale, Shakira Shakira deb yubkali anaqamiz нормальный. Ребята, bu video hozir tugadi. 12 daqiqa bo'ldi va sizlar mazza qildinglar degan umiddaman. Ну, obuna bo'linglar, layk bosinglar. Mana shu videoni tagidan 1000 ta layk qo'yinglar. Bye bye.